Assalomu alaykum, aziz obunachilarimiz, aziz kuzatuvchilarimiz. Moshinni narxini sindirish kerak bo'lsa, Jondor Buxoroda o'tirmaymiz. Endi Qorako'limiz o'zida ham bepul moshina olib ketish mumkin. Chunki mana shu moshina ko'rib to'xtagan Cobalt moshinangiz hech qanaqa xarajatsiz, faqatgina nomerga egalari pul to'ladida olib chiqdi. Hozir Jahongir akamizni chaqiramiz. Jahongir aka, keling. Moshina narxini sindiramizmi bu kundan boshlab? Assalomu alaykum, Qorako'l avtoni kuzatib boruvchilar. Mana aksiyaga qo'ygan mashinamizni bugun egalariga taqdim qildik. Hech qanaqa aytganingizdek To'lov yo'q. bosh to'lov bo'lmadi, faqat nomeriga pul to'ladi egalari. Faqatgina nomerga. Mashinamizni dokument qilib egalariga berdik. Egalari съёмка qilishni xohlamadilar. Ha, egalari endi o'zlari aytdilarki, qo'ying, biza chiqmaylik internetga dedi. Shu uchun moshina o'zi videoga olyapmiz. Qani beri keling, beriroq kelamiz. Moshina yili nechi? Yili 23-yil mashina. Moshina 23. Mashinasi, пробег lari 21 Mana. ming yurgan. 21 ming, keling. Ko'rsatishingiz mumkin пробег larni. Ichini ko'rsating moshinchani. Ko'rsating hamma narsa. Ichlari qarang, ana nimalarigacha to'xtabdi. Nima deydi? Monitorlari, hamma narsalari, Hamma narsa коврик lari, bor. чехол lari bor. Avtomat, полный konditsioner, hamma sharoit bor. Ichi juda chiroyli. Mana orqalari plyonkalar urilgan. Xo'sh. Balonlar yangi, diskalar zo'r. Ana bu shisha yuvadiganlarigacha original yaxshisidan qo'yilgan, egalariga yetkazib beryapmiz bu kun. Xudo xohlasa. Kimga kerak bo'lsa, marhamat, kelsinlar. Yana bor mashinamiz. Biz pastga telefon raqam qo'yamiz. Biz bilan bog'lanib to'xtasangiz, pul shart emas endi. Endi pul shart emas, kelasiz. To'lovsiz. Boshlang'ich to'lov 3000, 2000, 1000, 500 ming, 500 million unaqa pullar yo'q endi, tamom. O'rtoqlar, yo'q. Kelasiz, moshina ko'rasiz, yoqtirsangiz olaverasiz. Mana bu tomonda ham mashinalarimiz juda ko'p. Holi xudo xohlasa kelib telefon orqali gaplashaveramiz. Bizlarni joyimiz, manzilimiz 15 maktab. Qorako'l tumani 15 maktabi to'g'risi ro'paro'yi. Mana avtosalon. Avtosalon, Qorako'l avtosalon 14 24, Alo taksi ham shu yerda. Alo taksini oldida joylashgan avtosalonda. Kimga agar moshin kerak bo'lsa, telefon qilasiz, ana nomerlari, hamma narsalarni olib berib, qo'lingizga topshirib yuboramiz. Bizdan yangiliklar kutib qolinglar. Moshin kerak bo'lsa Nomerlarimiz kelaverasiz. 88lik 308 4 7. 308 4 7 88. 97 lik 867 4 5 nomerlarimiz. Shu telefon raqamlariga va pastdagi raqamlarga telefon qilasizda biz bilan bog'lanasiz aka, kelaverasiz. Ilhom Barotov nomidan desangiz, kelishtirib Yana chiroyli aksiya qilib qilib beramiz. Aksiya qilib beramiz. Moshinlarni endi sindiramiz, Qorako'lda sindiramiz, o'rtoqlar. Qani bo'lmasa olg'a. Tamom.